Erkakni eng nozik joyi qadr qimmati. Eng nozik, eng og'riqli nuqtasi qadr qimmat ehtiyoji. Ya'ni erkak qayerda o'zini qadrsiz his qilsa, o'sha yerdan u qochadi, uzoqlashadi, u yerga yaqinlashmaydi. Chunki unda mana shu qadr qimmatga bo'lgan ehtiyoj juda kuchli va qayerda shu narsani ololsa, o'sha yerga jonini beradi. Va juda ko'p ayollar "Erim manga sovuq, pul bermaydi, u edi, bu deb nolashadiyu, mana shularni yaxshilab разбор qilganimizda bitta narsani bildimda, bitta sirni deymi, ular mana shu erkakka qadrli ekanini namoyish qila olmaydi. Erkak u yerda o'zini qadrsiz his qiladi. Bu namoyish bo'lishi mumkin qovoq solish bilan, indamaslik bilan, ichiga yutish, gap qaytarmaslik ham mumkin. Lekin buni butun vujudidan norozilik ufurib turganini erkak his qiladi va bunaqa joydan u qochadi va qayerga yuguradi? Qayerda uni qadrlashsa, e'zozlashsa, hurmat qilishsa. Erkakni eng kuchli va nozik joyi mana shu qadr qimmatga bo'lgan ehtiyoji.